Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun yana Urganchda suvni ikkinchi etajida tilla narx-navolarni ko'rsatib o'tamiz. Alaykum, xaridorlar. Железный komplektlariimiz 585 probada российский, 1 100 000 so'mdan berdik bahosi. Семечка, змейка larimizdan 1 200 000 so'mdan berdik bizga. Xolan grammida, xolan razmerida bor. Tuziklarimizni 1 150 000 so'mdan berdik. Lyuks уже bormi? 750 proba shlyaplarimiz ham bor. Mol bunga. Hamma modelidan bor. Gapni so'rab. Instagram assortimentlarimiz. Qo'yib qo'yganman. To'y uchun ham bor bilang, to'y uchun ham komplekt 100 ga Hamma model. Sepishga bor qiling, to'y uchun ham. Mollar kelamiz. Baholarni aytib o'tsangiz, shularni birisi средний necha so'mdan bo'lib turibdi ekan? Bular 140 dan bular 180 dollargacha. Sirga yuzuk bilan komplekt. Komplekt. Gram. Keyin yana sepishga, ha, kumushlar ham bor bilang, kumush yuzuk bilan kumush. Bormizda, teshisa. Komplektlar, yuzuklar, sepishkalar. Hamma bu yerdan topadilar, xudo xohlasa kelsalar. 104 magazin. Давай. Ha, sepishga shu necha so'mdan shu turishi? Ya grammini ham bilang. Grammi 1 100 000 so'm. Grammini 1 100 000 so'mdan ekan sepishkalar. To'y ham bemalol olsalar bo'ladi axirang. Qo'ysalar bemalol. Shundan bitta keladan. Aynan. Sirga yuziklaringizdan sepishkasam to'yniki bitadi shu aynan. Har xil turlaridan bor sirga yuzukni assortimentlari. Probasi 585 deb aytiladi ular. 585 proba tillalar. Qosh hisoblab qo'ysam, bir komplekt 2,5 ming bo'ladi. $50. Mana magazin nomi Jamshid magazin. 104 magazin ina. Do'stlar. 104 magazin sumni ikkinchi etajida aynan. 104.